sovuq suv yegulik tarkibidagi yog'larning qattiqlashishiga sabab bo'lib hazm qilish tizimini sekinlashtiradi iliq suv esa aksincha yegulikni tez va parchalashga yordam beradi nafas olish tizimiga ta'siri sovuq suv shilliq yig'ilishiga sabab bo'lib nafas olish tizimiga infeksiya tushish ehtimolini oshiradi va tomoq yallig'lanishiga olib keladi iliq suvning ta'siri aksincha tomoqni mayinlashtiradi va uning qichishini oldini oladi qon aylanish tizimiga ta'siri sovuq suv qon tomirlarining torayishiga olib keladi iliq suv ichilganda esa tomirlar kengaygani sabab qon aylanish va qon bilan ta'minlash organlari hamda to'qmalari yaxshilanadi shu sababli odam organizmi turli toksinlardan tezroq qutiladi. Asab tizimiga ta'siri past harorat bosh og'rig'ini paydo bo'lishining asosiy sababi hisoblanadi tadqiqotlar natijasi shuni ko'rsatdiki sovuq suv ham shu kabi xususiyatlarga ega bo'lib vaqti vaqti bilan bosh og'rig'ini qo'zg'atishi mumkin issiq suv esa aksincha og'riqni qoldiradi ayniqsa siqilishning oldini olishda yordam beradi